3000 dolar bo'lsa, variantga gap tashlasak bo'ladi. Barterga ham narxga 8000. Toza ham 15000 tushmagan. Xo'p, elektropaket orqasini ochib qo'ydik. Oldi 56000 yurgan avtomat korobka. Holati qo'lik tashlangan, chexol qilinmagan. Radnoya chexoli. Lasetti barlar o'rnatilgan. Xullas, avtomashinam xarajati yo'q deyishadi. Xo'p, hurmatli obunachilar, Epica shixovozlariga bitta ko'rsatib o'tamiz. 2010-yilda ishlab chiqarilgan Mercedes dizayndagi difuzorlar qo'yib, chiroyli qilib dizaynda qilib ishlab taqlangan. 1-2 detal detallarida kraska bor ekan, qolgan holati yaxshi. Aka, narxini qancha aytdik buni? 18 yo'mi, kelishadigan joyi bu naqdda. Naqd pulga kelishdamiz, ha? Faqat nima, eskiroq bo'lmasa bo'ldi. O'zimizda Jaymdan. Jaymlardan. Nexus, Spark, Motiv. Farq yo'q. Barchaga assalomu alaykum. Sizlar bilan Humoyunuz kanali admini Kamina Humoyun O'rinov. Bugun YouTube kanalimizda hurmatli obunachilar sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan avtomashinalarim Cobalt, Lacetti videorolik davomida ko'rishingiz mumkin. Navoiy avtomashina bozoridan syomkalarimizni olib boryapmiz. Albatta, kanal rivoji uchun qo'llab turasizlar degan umiddaman. Lada Vesta SV Cross ishqibozlari bormi? Qop-qora rangdan ko'rsatamiz. 2019-yilda ishlab chiqarilgan ekan avtomashinamiz. Kraskasi bir dona ham pitno tushmagan. Rixtovka degan umuman. Yo'q. Gapsiz bo'lishi mumkin emas. Xo'p, hali benzinda yurgan avtomashinamiz. Metan gaz o'rnatilmagan. O'zimizni egalari bir qo'l minilgan avtomashinadan. Xo'p, bitta motorni ham tanishtiraylikchi. 1.8 avyomlik, 16 klapanlik motor. Akkumulyatorda holatlari mana tinni holatda yarimta kalitda zavod bo'ladi. Xullas, holati zo'r. Xo'p, balonimizni holatlari 215 ga 55, 17 lik diska balon. Yumshoq balonlardan qo'yilgan, sumka qilinmagan avtomashinamiz. Stikla podyomliklarimiz, elektronika. Xo'p, 49958 km yurgan ekan. Mexanik korobkadagi avtomashina, chexollarimiz holati mana. Xullas, 3 gram rasxod yo'q. Rezin polik, gazon poliklardan qo'yib, chiroyli taxlab qo'yibdi. Faqat bu avtomashinamiz toza dehqonlardan. Nima qilib bozorga tayyorgarlik qilmagan, endi bozor chiqib. Bozorga chiqmagan avtomashina. O'zining holatida qanday nima qilingan bo'lsa, shu tarafdan ko'rsatyapman. Toza dehqonlardan. 135 million so'm bahosi. Yoqsa telefonlashasizlar mana. Mashinaning sostenasiga gapsiz bo'lishi mumkin emas lekin. Bitta moyka qilinsa juda ham chiroyli ochiladi. Aka, faqat naqdkami? Ha? Naqdkami deyman. Kelishamiz. Variant ham kelsak bo'ladi, ha? Ha, kelisham, variantda bo'l. Xo'p, mashina martir ham qilsak bo'ladi. Ha, bo'laveradi. Nomeringiz ayting. 94lik. 94lik. 138. 138. 1007. 1007. Aka, 5000 dollarni berib qolganini variant qilsak bo'ladi, ha? Kelsak bo'ladi. Kelsak bo'ladi. Yaxshi. Hurmatli obunachilar, qiziqqanlar bo'lsa, Lada Vesta Cross avtomashinamiz 2019-yilda ishlab chiqarilgan ekan, kraskasi top-toza deyishadi, daje buferigacha kraska umuman qilinmagan. Xo'p, qora rangdagi avtomashinamiz, motorni ham ko'rsatib o'raylik. Adashmasam 1.8 Renault ham bular. Mana 16 klapanlik 1.8 avyomlik motor, akkumulyator holatlari, konditsioner, lyuks gidravlika. Xullas, 1 gram rasxod yo'q avtomashina. 17 lik diska balon. Sumka qilinmagan avtomashina, stikla podyomlik, elektronika. Xo'p. Qancha yurdi aka? 18686. 18686. Chexol.
çıxol qilingan polni, barlar o'rnatilgan. Avtomat ha? Avtomat korobkada. O'zimda ham juda havasim ketibdi-da mana shunaqa mashinalarga. Xudo xolasa. Lada Vesta Cross. Qop-qora rangda ekan. Holatini qarang, qiziqqan bo'lsangiz, telefon qilib bog'lanasizlar. Narxini 130 million so'mdan kelishtirib beramiz deb aytishardi. Bagajni ham ochalikchi. Hoppa. Taxlab qo'yamiz. Zapaska tagida shekilli buni. Parktroniklari ishlaydi-ku. Ana holati. Qiziqqanlar bo'lsa, bemalol telefon qilib bog'lanamiz. Ularning yetkazilgan o'rnatilgan orqa taraflariga. Xo'p, hozir egalaridan telefon nomerini olib beraman. Aka, telefon nomeringizni aytib o'ring. 90 93 kod bilan 432 0303. 100 million pulini bergan aka xonlarimizga qolganini 2-3 oygacha kutsak bo'ladi. Navbatdagi ko'rsatmoqchi bo'lgan avtomashinam sizlar uchun Cobalt rusumidan bo'ladi. 2018 yilda ishlab chiqarilgan oppoq rangdagidan ko'rib o'tamiz. Xo'p, kraskasi aka qayerda bor? Kapotida krilar. Kapotida krilar. Ichiga o'tmagan? Oldi orqasidan udar yo'q, ha? 2018 yilda ishlab chiqarilgan avtomashinamiz. Narxini qancha aytdik? 85. Qayerda qoldi bu? 85 million so'm narx aytilyapti. Qayerda mashina aka bu? Hoppa, bo'ldi. 16 klapanlik motor. Navoiy shahrimizdami? Chalay. Ha, akkumulyator holatlari ham o'zini radnoy, konditsionerlari bor. Xullas, 1 gram rasxot yo'q, ha? Tayyor olishga. Xarajat qiladigan joyi yo'q. 17 diskga balon, yumshoq balonlardan qo'yib, chiroyli qilib qo'ygan, shumkas qilmagan ekan avtomashinani. Ikkinchi pozitsiya stiker padionka elektronika. 78514 km stik. Videoregistrator o'rnatilgan. Audio tizimi o'ziniki. Chexolam radnoy. Obunachilar, qiziqqanlar bo'lsa telefonlashasizlar. Cobalt qidirib yurganlar uchun sustainasi ham yaxshi ekan. Metan ustanovka qilingan mana. 90 talik balon. Hoppa. Zapaskasi ham bor shekilli, ochilmadi, mayli. Yopib qo'yardik. Balonimiz holatlari ham zanglagan, chirigan etgan joylari yo'q. Yangi mashina pashti. Bu kimdan ekan? Egasi qayerga ketib qoldi? Aka, telefon nomeringizni aytib o'ring. 94lik. 398 88 22. Aka, mashin barter bormi? Yo'q, naqd. Variant gapirsak bo'lami? Faqat naqdga. 2018 yilda ishlab chiqarilgan Gentra rusumli avtomashinamiz. 56 000 km yurgan ekan, rangi mokrasvalt rangda. Kraskalari tiniq turibdi. Holatlari yaxshi ekan avtomashinamiz. To'qroq svetdagi mokrasvalt avtomashinamiz. Xo'p, balonlarimiz 195 ga 60, 15 lik diskka balon. Xo'p. Ana tag qismlari. Shumka qilinmagan. Aka, kraska qanday bunda? Aka, kraskasi qanaqa? Kraskasi yo'q. Toza, pitnosi ham tushmagan. Xo'p, elektropaket orqasini ochib qo'ydik. Oldi 56 ming yurgan avtomat korobka. Holati bo'lak tashlangan, chexol qilinmagan. Radno ya chexoli. Lasetti barlar o'rnatilgan. Xullas, avtomashina xarajati yo'q deyishadi.
Holati. Aka 11 ming so'rayapsa? Yopilib qoldim. Aka ochib yuboring shunday. 11 ming dollar naqd so'rashyapti. Ana zapaskalarimiz bor. Chotlari ham yaxshi. Hoppa. Xo'p. Raska bo'lgan joylari yo'q ekan. Mashinaning holati yaxshi ekan. Motorni ham ochiqchi. Mana motori 16 klapanlik motor. 1.5 avyomlik. Xo'p, akkumulyatorlarim hali yangi, signalizatsiya o'rnatilgan. Xolos, holati yaxshi. Aka, faqat naqdgami? Variant qilib beramizmi? Barterki mashin. Telefon nomingizni aytib yuboring. 97lik. 297 1102. Aka, pul yetmay qolsa 2-3 oygacha kutishimiz mumkinmi? Yo'q. Faqat naqd sanasini birdan olsin, ha? Obunachida meni yoqqan bo'lsa, tiniq holatdagi Gentra avtomashinamiz, telefonlashasizlar. Hurmatli obunachilar, Lacetti so'raganlar bor edi, mana ko'rsatib o'tamiz. 2010 yilda ishlab chiqarilgan ekan avtomashinamiz. Aka, kraska qanday bunda? Fitnosi bormi o'zroq? Mana kapotimizda o'zroq fitnochalari bor. Kamerada ko'rinayotganmiz ham. 1.8lik motor, 16 klapanlik, avtomobillarimiz, konditsioner hammasi bor, короче. Lanjeronlarni ko'ring. Holati yaxshi ekan. Balonimiz 195 ga 65, 15 lik diska balon. Chirigan, zanglagan joylari yo'qmi ekan? Ana taglari. Sumka qilinmagan ekan avtomashinamiz. Siglar fajonik elektronika. Xo'p, mana Lacetti o'zini bor, chexoli bor. Aka, pravega qancha edi? Pravega 185 ming. 185 ming yurgan. 65 million so'm narx so'ralyapti. 57 million so'm realni bozorda savdosi bo'lgan ekan. Hozirroq kami bor deb turishibdi. Qo'shgan odamga berib yuboraman dedi. Mana holati, zapaskamiz bor, damkratlar. Shotlari ham yaxshi. Metanimiz 90 talik balon ekan. Yopib yordik mana. Obunachilar, mana yoqsa telefonlashasizlar egalari bilan. Telefon nomerlarini so'rab beraman hozir. Aka, telefon nomeringizni ayting. 99. 99lik. 509. 32-28. Variantga kelsak bo'ladimi? Faqat naqdga. Hurmatli obunachilar, 2010 yilda ishlab chiqarilgan Lacetti rusumli avtomashinamiz. Qiziqqanlari bor edi, mana ko'rsatamiz oppoq rangidan. Kraskasi top-toza ekan, fitno rixtovga ham tushmagan avtomashinaga. Tog'a, pulni qancha aytdik? 85. 85 million narx aytyapsiz, ha? Qayerda mashina? Xatirchi. Navoiy viloyati Xatirchi tumanidan. Baho bo'ldimi? 80 million. 80 ga bermadingiz, ha? Ozroq kami bor. 16 klapanlik, 1.8 avyomlik motor, konditsionerlar bor, akkumulyator holati yaxshi, ABS tormoz. Metan bor ekan. Propanmi? Shu redaktori juda o'xshashda bir-biriga. Xo'p, 195 ga 65, 15 lik diska bo'lgan. Ana tag qismlarini ko'rib o'tay. Sumka qilinmagan ekan avtomashinamiz. Xo'p, stiklar patroniklarimiz elektronika. Orqasini ham bitta ko'rsatib yuborsak. Xo'p, mana holati Lacetti bor, o'ziniki radnoy patolog qismlari. Aka, qancha yurgan? 120. 120 ming. Aka, shuni 4 ming dollar berib, qolganini variantga gapirsak bo'ladimi? Pul zarur. Pul zarur.
Maaşım bertir geçe. Propan balonumuz 55 TL'lik. Ana çokları ham yaxshi. Yopib qo'ydik. Ama sarg'aygan joylari yo'q shekilli mana. Buni tak qismini ko'rib olishingiz mumkin. Aka telefon nomer aytib o'ring. Telefon nomer 94. 94lik. 284 92 52 Oppo rangdagi Lacetti'lardan ko'ramiz. 2011 yılda ishlab chiqarilgan ekan. Kraska ayrim detallarda bor deysizmi? Bir 10% cha chiqadimi? Ha, 20-30% ham bor. 30% lar bor. Ichiga o'tmagan ha lekin. Yo'q. Mana shu kapotda bordek tuyulyapti-da menga. Bor. Hozirroq bor ekan mana shu yerda. 1.8'lik motor. Ana holati kondisionerlar. Ha, ishlarni ko'rsating. O'zi butun turganini ko'ring. Ha. Lanjeronlar. Avistormizlar hammasi bor ekan. Hoppa. Ana balon holatlari yangidek. 195'ga 65 15'lik diska balon. Shunga qilinmagan avtomashinani siklopodimetr orqasini ochdik, oldini ko'rsatib qo'ydik. Xo'p, mexanik korobkada Lacetti o'zini barlari, chexollari ham o'zini radnoy holatda. Aka qancha yur dedik? 219.000. 219.000 kilometr yurgan. Ana shu joyda ozroq nima joyi bor ekanda. Tachoq bo'lganmi deyman. Xo'p, metanimiz bor ekan. 90 talik. Zapaska ham bor mana. Udar bo'lmagan orqasidan. Aka orqa oldidan udar yo'q-a? Yo'q. Suyagi butun deydi. 1-2 detallarida kraska bor ekan, qolgan holati yaxshi. Aka, narxini qancha aytdik buni? 68 deymiz, kelishadigan joyi bu naqd pulda. Naqd pulga kelishdamiz, ha? Mashin barterga gaplashsak bo'ladimi? Barterga ham bo'ladi agar Matizdan yuqorisi bo'lsa. Aha. Xo'p, 2000-3000 dollar bo'lsa, variantga ham gaplashamiz, ha? 2000 ha, 3000, 3000 dan ziyodroq bo'lsa. Ha, eng kami 3000, oxirgi tochka 3000. Qolganini gaplashsak bo'ladi. Telefon nomer 93'lik 460-75-02 Lacetti eshqibozlari uchun qop-qora rangdagidan ko'rsatamiz. 2011 yılda ishlab chiqarilgan avtomashinamiz. Aka, kraskasi qayerda bor buni? Bitta eshik, o'ng taraf eshigida. O'ng taraf eshigida? Almashgan. Yo'q, sepilgan. Sepilgan hozirroq joyda. Udar Udar yo'qmi aka? Udar yo'q. Oldi kapotimizda hozirroq toshishgan joyi bor. Endi yo'lda yuradi, tabiiy holat. Xo'p, 1.8'lik motor ekan bu. Kondisionerlar bor, akkumulyator holati ham yaxshi. Abistormas, 3-chi pakelina metan. 3-chi pakelina. Xo'p, 1.95'ga 65 15'lik yumshoq balon qo'yilgan. Hali yangi ekan. Mana holati. Audio sistemasini tashlab qo'ydik. Xo'p, siklopodim elektronika orqasini orqasi ochiq ekan. Xo'p, rezin poli qilingan, chexollar o'ziniki. Captiva Score switchak. Mana holati. Metanimiz bor. Balon 80 talik ekan.
çöklerim bana. Zafaske falan kuruş var. Balon yangi qo'yilgan ekan. Holatlari yaxshi ekan. Tak qismlari. Aka, narxini qancha aytdik? Narxini? Qancha aytdik? 78 aytamiz, gaplashamiz. 78. Faqat naqdga deysiz-a? Mashin barteriga gaplashsak bo'ladimi? Mashinga qalatdi. Mashinaga. Ha, mashinga qalatdi. Faqat nima eskiroq bo'lmasa bo'ldi. O'zimizda Jim'dan. Jim'lardan. Nexus, Spark, Matiz. Farq yo'q. Xo'p aka, nomingizni ayting. 91-339. 61-68. Aka, yetmay qolganiga 2 choyga sabr qilsak bo'ladi. Yo'q, yo'q, gaplashib ko'ramiz bu yoqni. Aha, xo'p aka, mayli. Yo, qo'ymadim lekin. Xo'p, hurmatli obunachilar, FK shxovozlariga bitta ko'rsatib o'tamiz. 2010-yilda ishlab chiqarilgan Mercedes dizayndagi difuzorlar qo'yib, chiroyli qilib dizaynda qilib ishlab taqlangan. Xo'p, qiziqqanlar bo'lsa, mana faktoroniklar holatli ham ishlaykan. Balonimizning holatiga mana yangiroq. Xo'p. Nechchilik balon? Qani razmeri buni? Mana 205x55 16lik diska balon ekan. Xo'p. Mana shexollari. Aka qancha yurt dedik? Qancha yurt degan? 156000. Sklepadan elektronika. 57000. Chexol polik qilingan. 157000 mexanik, avtomat ekan bu. Monitorga o'zingiz emas. Akajonim, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Aka, bor joyga variantam bor. Bo'ldi aka. Aka, kapotni ochib qo'ying. Aka, kraskani qanday dedik? Bor detallarda bor. 20% chiqmaydi, ha? 20% yo'q, chiqadi yo'q, chiqmaydi. 20% chiqar, chiqmaydi. 24 klapanlik, 2 avtomatik motor, siklopodyomlik elektronika, akkumulyator holatlari ham. Xullas, 1.5 ta katta zavod bo'ladi. Mana 3-chi pokolenie ekan, ha, aytam. 4. 4mi? Epikalarga 3 qo'yib bo'lmaydi aytgancha, to'g'ri. Xo'p. $3000 bo'lsa, variantga gaplashsak bo'ladi. Barterga ham narxga 8200. Barter xo'p, $8200 narx aytayapti. Epikaga $4000mi? Eng kami. Eng kami 4000 bo'lsa gaplashamiz. Xo'p, nomerlar 93 kod bilan 460 75 02 raqamlari bilan bog'lanib qolasizlar.